Assalomu alaykum. Aziz Paranda muxlislari. Men Iskandar Xonog'ulovman. Men shaxsan o'zim Paranda muxlisiman. U zotidan qat'iy nazar. Mana yana bitta Paranda muxlisimiznikida, do'stimiznikida mehmondamiz. Va mana shu zotlarni ozgina sizlar bilan baham ko'rmoqchimiz. Mana buni ko'ringlar. Zotini ayting. Shok, kitayski shok. Kitayski shok deydi buni. O'zbek tilida quyon til, quyonpat. Quyonpat. Mramor, karlik, kasinki. Karlik va mramor zotlarimiz. Mana bu yerda qora shok. Yana kitayski qora shok, chorni shok deydi. Mana bular bramalar. Mana bularimiz mramor, bramor. Mramor bramorlar deyiladi. Mana bularimiz yana o'sha. Kitas shoklar. Şapkalik. O tepedagilerimiz var mı bor? Sibray. O Sibraylar deyiladi, o'zi asosiy zot. Buni endi to'g'ri tushuninglar azizlar. Dakanni ishqivozlari o'zini yo'llagan, lekin Farandagi ishqivoz bo'lgan zot hammasiga ishqivoz bo'lish kerak. Bu zotlarni avaylab ko'paytirishga, avaylab boqishga bunga hafsala kerak. Hafsala bo'lish uchun muhabbat bo'lish kerak. Şu zotlarga parandachilikka bo'lgan muhabbat bo'lish kerak-da. Mana bu yigit ukamiz umr uzoq bo'lsin. Biz hamkorlik qilishni boshladik bundan buyog'iga, xudo xolisa. Va hali bizni ajoyib zotlarimizni ko'rasizlar. İnşallah.